Renessans TV namoyish etadi. Assalomu alaykum azizlar, muxlislarimiz, kuzatuvchilarimiz, tomoshabinlarimiz. Yana Yulduzli oshxona siz bilan birgalikda. Yaqinroq kelinglar dugonalarim, kelinposhshalar, qizjonlarim. Voy, bilaman, oshxonani yaxshi ko'radigan yigitlar ham, adalar ham bor. Yaqinroq kelaveringlar. Chunki erkak kishi oshxonaga kirsa bu fayz. Erkak kishi mehr berib ovqat qiladi. Voy, lekin bir haftalik mana shundoq hamma narsa, bir kunda tamom bo'ladi. Mana shunday ekan, demak, oshxonani hamma yaxshi ko'radi. Bugun oshxonamizga O'zbek davlat drama teatrining aktrisasi juda ko'p rollar ijro etib kelyapti. Seriallarda ham, endi mana oxirgi paytlar juda reklamalar, kliplarda ham ko'ryapmiz. Mahorati ham yaxshi, oilasi, o'zi hamma tomonlama ish qilib, meni o'zim ham yaxshi ko'raman, juda hurmat qilaman. Malikaxonni taklif qilganmiz. Albatta, hozir o'zlari bilan yana suhbatni davom ettiramiz. Bilib olasizlar nima bo'ldi, qayerda bo'ldi, qanday rollar ijro etyapti. Malikaxon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Voy, kirib kelishing bilan birinchi ko'zim ziragingga tushdi. Ayollashimizda yaxshi ko'ramiz. Juda yarashib turibdi, bilasanmi? Juda ham. Bunaqa zirak hammaga ham yarashmaydi. Lekin seni bilmayman, yuz tuzilishingmi, govdangami juda yarashib turibdi. Bir-birida taqib yuraver shunaqa ziraklarni. Taqib yuraver. Juda yaxshi deb. Xush kelibsan. Endi mana shu kameraga qarab salomlashib qo'ygin. Assalomu alaykum barchaga hurmatli bizni tomosha qilib turgan yurtdoshlarimiz, Renessans kanalining muxlislari, Yulduzli oshxonani muxlislari. Kuninglar xayrli bo'lsin. Ustoz bilan oshxonadaligimdan juda ham xursandman. Qo'ldan kelgancha hozir sizlarga foydali, tez va uylarda bor mahsulotlardan tayyorlanadigan bir pishiriq taqdim etamiz. Xo'sh, nima ekan? Nomini pishloqli pishiriq desam ham bo'ladi. Bitta pishloqni o'zi emas, kartoshka ham bor. Ana. Kartoshka pyure. Xamirimizni yaxshilab tayyorlab olamiz. Xamirimizni tayyorlash jarayoni sut, dro'ji, bir chimdim tuz, birozgina shakar qo'shsanglar ham bo'ladi va yog' qo'shib, unda aralashtirib xamir qorib olamiz va u tezroq yetilishi kerak. Biz hozir ko'rsatuvda tayyor qildik, vaqt ketmasligi uchun shu shaklda po'mpaloqina bo'lishi kerak. Voy, bunga anaqa xamirni tayyorni olib bo'lmas ekan. Yo'q, bo'lmaydi. Voy, yaxshi. Uyaltiradi. Bor ekan. Uyda tayyorlash kerak. Har qanaqangi vaziyatda ham. Bizni paytimizda ana shunaqalar qilardik-da. Ana, ko'rdingizmi? Baribir uyda qilsa, qo'ling bilan qilgan boshqacha. Shirin chiqadi. Uyniki shirin chiqadi. Bo'pti. Demak, masalliqlar hammasi bormi? Masalliqlar hammasi bor. Yetarli. Bo'ldi. Qaysi yetmasa, bo'lmasa aytaverasiz. Xo'p bo'ladi. Ana muzlatgichda hamma narsa bor. Rahmat. Ishni xamirni yoyishdan boshlaymiz va suhbatni ham davom ettiramiz. Ana. Mana shunaqa ba'zi-ba'zida aytaman, hay muxlislarim, qaynonalar, artistlarni ham hammasi ovqat qilishni biladi, bichish tikishni biladi, ro'zg'ori biladi, eri, bola chaqani uddalaydi deb ana shunaqa. Yaqinda bir reklama syomkasini olgandimda. Xo'sh, pishiriq pishirish kerak. Bu yerda xohlaysizmi yo'qmi? Endi shunaqa pishiriqlar pishiraman, Saydipa, qaynonam hayron. To'g'risini ayting, o'zingiz qildingizmi? Uyalaman. Ichimda aytaman, pul kerak bo'lsa qilarkan-u kelinimni mazilla deyman. Soqol somsa qildim, ko'k somsani. Biram o'xshadi, skоворodkada qovurdik-da. O'xshadi. Ichiga faqat birozgina o'sha suvli, sochni bo'lishi uchun pishloq bilan piyozni xomroq pishirib soldik. Mador somsa bo'ldi. Men 4-5 ta qilman, qaynam yaxshi ko'rardilar-da. Bittasi to'yimli ekan, bittani yarmiga to'yib qolasiz. 3 kuncha qildik. Lavash xamirdan qilishar ekan, ko'pchilik men shunaqa xamir qildim uyda. Qilsa yaxshi chiqdi. Qilsa bo'ladi, kelinlar. Qilolmayman demanglar. To'g'ri. Xohlasa iloji bor. Iloji bor.
hozir bitta narsa yaxshiki, ku bilmagan narsangni ham internetga kirib, Ha, internet bor. bir pasda o'rganib olasan. Hammasini Oson. aytadi. Nima qilish kerak, nima qo'yish kerak, qancha daqiqa ketadi, nima solish kerak. Ustoz, sizlar oldin nima qilgansizlar? Mana internet bo'lmagan. Bo'lmagan Retseptlarda, televizordan yoki gazetalardan. Onda sonda gazetalarda chiqardi, onda sonda televizorda bunaqa narsani aytmasdi ham. Retseptlar. Bunaqa ko'rsatuvlar yo'q edi ham. Biza mana endi momolarimiz, buvilarimiz, onalarimiz qilganini o'sha eshitardik-da. Mana shundan keyin bitta yarimta lekin uyda pishiradiganlar, o'shanda ham uni menimcha unaqa sotadiganlar ham yo'q edi. Agar Hamma uyda qilgan, ha? Ha, tug'ilgan kun bo'lsa, to'y bo'lsa, ba'zi birlar o'zi pishirib olib chiqardi. O'sha hamma narsani o'zimiz mamnun qilib, lekin endi bitta narsani tan olish kerak, malika. Biza paytda bu darajada retsept yo'q edi, ham bu darajada haligi salatlar, ovqatlar yo'q edi-da. 5-6 xil ovqat bo'lardi, 3-4 xil salat bo'lardi. Lekin ustoz, mana hozirgi davrda o'sha sizlarning davringlardagi ovqatlarni rosa qadrlashyapti. Qurtoba masalan. Qurtobani o'zim ham hozir bum qilib berardilar, rahmatli. Eslayman deb rosa qilgim kelyapti uyda. Juda ko'pchilik qilib iste'mol qilishyapti. Tandirdagi nonlar, o'sha qaymoq qo'shib ko'k somsalar. O'shalar. Haqiqatdan ham oldingi nimalar boshqacha bo'lgan. Xamirimizni yoyib oldik. Birinchi ichiga kartoshka pyureni yoyib chiqamiz, ustidan pishloqni tyorkadan chiqarib, yana sepib chiqamiz. Ana. Bismillah. Hozirgi yoshlarga, hozirgi kelinlarga ancha yaxshi. Lekin shunaqa bo'lgani ham yaxshi-da. Chunki hozirgi kelinlarni yoshlarni ishi ham ko'p-da. Ish ko'p. Bizanikidan ko'p. Ish ko'p. O'sha uchun ba'zan u bu deyishadi, lekin men qoyil qolaman. Ana hozirgi kelinlarga, yoshlarga shuncha ishga ulgurishadi. Ulguramiz rostdan ham. Ulgurasizlar, haqiqatdan ham. Bir xil payt boshqa rakursga chiqaman deb o'zimni kuzataman. Voy, ulgurar ekanman shunchasiga deyman. Egiz emasman deb kechasi galma-galdan yig'lab chiqishadi. Galma-galdan uyqu deyarli bo'lmaydi. Kechagina ota-onam uyga borsam, ukalarim eshitishdi-da, "Opa, uxlamay chiqdingiz" deydi. Bu hech narsa emas dedi. Bu har kungi rejimim dedi. Yana bizga shunchalik Alloh kuch berganiga qoyil bilasanmi? Kuch berar ekan ayol kishiga haqiqatan. Ertalabdan kechgacha yana yugurib yuraverasiz. Yana spektakl ham o'ynaysiz, syomkaga ham borasiz. Yana hech narsa bo'lmaganda, "Yaxshimisiz, oja, ilojim yo'q, o'zi ko'zi uyquda. Oja, yaxshimisiz, zikr kelib." Ana shu. Qancha o'zilib yotaychi, o'zi gapirmaydilar, o'zim xijolat bo'laman. Hech narsa demaylar, damingizni oling deyaveradilar. Hozirgi qaynonalar vashi tilla ustoz aytganlaridek. Haqiqatan qaynonalar yaxshi. Hozir voy kelinim qilsin deb ham qarab o'tirmaydi. Qilib o'tiradilar haqiqatan. Ulgurmay ketsam agar yordam berishga kerak bo'lsa bolaga ham qarashadi, ovqat ham qilib qo'yishadi. O'sha ham bizdagi yoshlarga ba'zi birlarimizga yoqmaydi-da. Yoqmaydi. O'sha ham yoqmaydi-da. Bundan ortiq qandoq kerak deyman ichimda o'ylabdi. Ilohim, mayli. Mana bu tomonga qo'yaman. Ber. O'sha uchun aytadi, har bitta narsaga shukr qilish kerak. Har bitta narsani qadriga yetish kerak. To'g'ri. Masalan, bizani paytimizda deb gapiramiz ba'zan kelinlarga. Lekin bizani payt boshqa edi. Bizani paytdagi sharoitlar boshqa edi. O'sha paytdagi haligi bolalarga qarash usuli, ular boshqacha edi. Ovqat qilishlar boshqacha edi, salatlar. Endi hozir zamonasiga yarasha deydi-yu. O'sha uchun agar bilmayman, hozir shu darajada retseptlar ko'p, shu darajada ko'p narsani o'rganish kerak, ko'p narsaga ulgurish kerak. Bilmayman, aytaman yoshligimizda biz bo'lganda ulgurarmidik deb ham savol ham tug'iladi. Lekin qoyil hozirgi kelinlarimizga, qizlarimizga, mana hozir qizlarimizga malika qoyil qolaman, tikishni ham o'rganishyapti, ukol qilishni o'rganishadi. Chunki o'shanaqa har xil anaqalar ochilgan-ku, to'garaklar. Yaxshi hunarli bo'lgan yaxshi ustoz. O'rganishadi borib. O'ziga plus u narsa. Oilasiga, o'ziga hamma tomonlama. Yosh kattalar bo'lsa, shiriqlanib o'rganishyapti borib, to'g'rimi? Parda tikishlar, aytaman. Tikish, bichish hammasini. Masalan, menga hozir ham ukol qil degan hech qachon qilmayman.
qo'rqaman. Qo'rqasizmi? Juda qo'rqaman. Ukol olishga olaveraman, lekin ukol qilishga qo'rqaman. Meni ham ikkita keliniman bemalol ukol qilish. Men ham qilaman. Ana ko'rdingmi? Tomirga ham biz u narsadan qo'rqardik avvallari. Faqat doktor bo'lsin, doktor ukol qilsin deb Yo'q, o'sha 6 oylik kursida o'qiganman. O'zim ham qo'rqaman, lekin yaxshi tushaman. Baribir doktordan so'rab, uyda shunaqa holat bo'lib qolsa, iloyim bo'lmasin unaqa holat. Lekin baribir kerak. Kerak bo'lib qoladi. Davleniya masalasida, qon bosim, boshqa davleniyani o'lchashadi hozirgi kelinlar qoyil. Hamma narsani bilishadi. Endi nima solasiz? Endi o'zi ko'pchilik o'ylardi, ustiga yana xamir qilinadimi deb. Yo'q, bizda boshqacharoq. Shu xamirni o'zini tugib chiqamiz. U ko'katdachi? Ko'katni oxirida ustiga sepamiz. Ha, oxirida. Ha, yaxshi, yaxshi. Mana kuzatib boringlar. Ko'rdinglarmi? Hammani o'zini pishiradigan usuli bor. Bu ajoyib ekan. Voy. Buni birozgina yoyamiz, xamir yaxshiroq pishishi uchun, yig'ilib qolmasligi uchun, ichida o'sha pishlog'ini borligini hisobiga bir-biriga yopishib ketadi. Tezroq pishadi va o'sha yeganingizda ichi xamir bo'lib qolmasligi uchun. Qo'l bilan yoyib chiqamiz, yaxshilab yopishtirib. Kartoshkadan tashqari go'sht mahsulotlarini ham qo'shsa bo'ladi. Pishiriqda. O'zini xohishi. Tezroq bo'lish bo'lmasa, kutasiz biroz shu go'sht pishishini, shunisi bor. Kartoshka tez bo'ladi. Kartoshka tez, ham o'zi qaynatilgan, ichi pishgan, xamiri pishsa bo'ldi. Dasturimiz homiysi Krafers shirinliklari mehr bilan siz uchun. Krafers pecheniyasi katta va kichiklarga mos, mazasi san'at asariga xos. Ko'rsatuvimiz homiysi kafolat savdo belgisi. Mana Malikaxon mehr berib, tuxumlarni mana shu chiroy beradi-da baribir. Ha, qizarib, ana shu qizarib, ko'rinishi boshqacha bo'ladi. Bitta tuxum bilan shunchalik o'zgaradi-da, pishgandan keyin yana ham odamni yegisi keladi. Shunaqa bo'ladi. Har bitta narsani o'zini bir hikmati bor deyshadi-yu. Ovqat ham xuddi ana shunaqa. Ba'zan oddiy bir ovqat qilishadimi, oddiygina bir narsalardan pishirishsa ham shunaqa mazali bo'ladi. O'sha taom shunaqa mazali bo'ladi. Mazza qilib ichasiz. Demak, har bir narsaga eng avvalo meni nazarimda e'tibor, mehr kerak. To'g'ri. Hattoki sahnada ijro etayotgan rollarimizda ham, syomkalarda ham. Men bitta spektakl bor. Bir kunlik baxt. Menimcha siz ko'rgansiz bu spektaklni. Ko'rganman. O'sha yerda ijrochilar bor. Endi Sayfiddin Meliyev rejissyor, bilasiz-ku, qo'shiqchilar bilan chambarchas qilib ijroni aralashtiradi. O'sha yerda Ijrohat opa Murodova, bir ikkita aktrisalarimiz ijro etgan qo'shig'i bor. Voy, hamma zamonga to'g'ri kelsa kerak deb o'ylayman uni. To'g'ri. Birozgina qisqagina aytib bersam, shu jarayonda. Aytib berasan. Endi ovozim qanchalik to'g'ri keladi bilmayman. Voy, to'g'ri keladi. Biz yurgan oydin ko'chalar, go'zal edi kechalar. Bizdan oldin, bizdan keyin o'tgan o'tar qanchalar. Yillar o'tar umrlar. Yer bag'riga olar birma-bir. Esda qolur shu go'zal damlar. Ajralmoq naqadar og'ir. Yillar o'tar umrlar. Yer bag'riga olar birma-bir. Esda qolur shu go'zal damlar. Ajralmoq naqadar og'ir. Biz yurgan oydin ko'chalar, go'zal edi kechalar. Bizdan oldin, bizdan keyin o'tgan o'tar qanchalar. Agar boshdan oyoq spektaklni ko'rsa odam, musiqasi ham zo'r, jonli, gitarada, bitta gitarada shunaqa aytilgan. Juda chiroyli aytilgan. Kartoshkali pishloqli pishirig'imiz tayyor. Endi ustiga birozgina sedana sepamiz. Mana sedana ham mazza beradi, ham chiroy beradi. Chiroy beradi, mazza beradi. Qara, hamma narsa kerak demak.
Romeo va Juliettani ko'rganmidingiz Saida opa? Ko'rdim. Romeo Yoqdimi Juliettani ham sizga? ko'rdim. Yoqdi. Yaxshi, Olim aka baraka topsin. 2,5 soatlik spektaklni kim qandoq ko'radi dedim boshida. Yo'q, ko'rishadi. Buja qoqmasdan ko'rishdi-ya tomoshabin. ko'rishadi. Baribir klassik asar. Odamlar Albatta. Shekspirni sog'ingan, yaxshi ko'radiganlar bor. Tayyor bo'ldi. Endi duxovkaga 180 gradusga taxminan 15-20 daqiqaga qo'ysanglar bo'ladi. Ana duxovkamiz Tayyor qizib ekan. turibdi. Bay. Meni nazarimda rosa mazali bo'ladi, zo'r bo'ladi. Xudo xolisa. Ustini tayyorlab qo'yamiz. Ustiga birozgina ko'kat sepib qo'yamiz. Beze uchun, tam uchun. Yog' bilan ko'katni aralashtiramiz ustiga surayotgan jarayonda. Tushunarli. Mana ozgina. Lekin vaqt ham ko'p ketmas ekan. Ha, bir pasda qilib tashlashadi. Qaynona kelin siz u menga o'xshab oshxonaga kirib olishsa, suhbatlashib, kelinni qo'shiq aytib bersa ustoz. Bir pasda tayyor bo'ladi. Albatta, ish qilib hozirgi mana shunaqa har xil taomlarimiz, retseptlarimiz uyda o'tirib bir pasda tayyorlaysiz. Yana o'sha ko'p narsa mana magazinda, do'konlarda bor. Bor, ha. Ustoz yana bir narsa, men shu pishirib aytdim o'sha reklamami deb. Bir narsani tushundim, mahsulot, ya'ni unmi, shakarmi, tuzmi, suvmi, duva suvmi, bilmayman. Mahsulotingiz agar sifati yaxshi bo'lsa, o'sha taomda ishtirok etayotgan mahsulot sifati yaxshi bo'lsa, o'sha pishirig'ingiz, o'sha taomingiz juda ham yaxshi chiqar ekan. Mehr va e'tibordan tashqari u ham ancha rol o'ynar ekan. To'ppa-to'g'ri. Mana dasturimiz hamkorlari duo suvi. Mana shu duo suvidan Malikaxonga uzataman. Yo'q, endi Malikaxonni o'ziga bog'liq. Ashula aytib beradimi, she'rmi, monologmi? Lekin qo'ldan hamma narsa keladi. Marhamat, duo suvi. O'z idishini ko'rsangiz, ichkisi kelar ekan. Minerallarga boy deb eshitganmiz, bilamiz duo suvlarini. Zo'r duo suvlari. Xo'sh, nima eshitamiz? Monolog aytib berasiz, ustoz. Xo'p, bo'ldi. Oliygohga kirayotgan paytlarimda ijro etgan monologim bor. Daraxtlar tik turib jon beradi asaridan. Bizda ham qo'yilgan. Adashmasam Shohida Ismoilova ijro etgandilar. Adashmasam. Shohida Ismoilova, Sayyora Yunusova, Sayyora Yunusova. Yayrapam, rosa yaxshi spektakl edi. Tohir Saidov ko'pchilik ijro etishgan. Asar o'zi ham juda yaxshi asar. Mening hech qachon hech kimim bo'lmagan. Aka-ukalarim, hatto bironta do'st yoki dugonam ham yo'q. Lekin doim kutardim. Qandaydir mo'jiza sodir bo'lishini. Men hech qachon meni sevinglar deb iltijo qilmaganman. Lekin kecha meni ishdan haydashganida o'zimni butunlay nokerak insondek his qildim. Shunda men dorixonaga borib uyqu dori sotib olmoqchi bo'ldim. Turgan gapki ko'cha odamlar bilan gavjum, chiroqlardan hamma yoq yop-yorug' edi. Men bularni ko'rmas edim. Hatto yomg'ir yog'ayotganini ham uyga qaytib kelganimda usti boshim shalob boligidan dir titrayotganimda sezib qoldim. Men uyqu dorilarini hammasini idishga soldim. Orzu umidlarim so'ndi. Chiroqni o'chirdim-da o'rnimga kelib yotdim. Shunda kimdir derazamga tosh otganday bo'ldi. Keyin nimadir ustimga kelib tushdi. Men cho'chib tushdim. Chiroqni yoqib qarasam, ustimga kelib tushgan narsa bir dasta qizil atirgul ekan. Ha, atirgul. Unga xat ham ilova qilingan edi. Xatda faqat birgina so'z. Ertaga degan yozuv bor edi. Buni kim yubordi ekan? Minglab nokerak so'zlardan aynan meni o'limdan asrab qoladigan shu yagona so'zni kim topdi ekan? Shunda men bir narsani
to bu so'zlarning ma'nosiga yetmagunimcha o'lishim mumkin emasligini tushundim. Keyin chiroqlarni ham o'chirmay o'rnimga kelib yotdim. Gullarimni bag'rimga bosganimcha uxlab qolibman. Miyamda esa faqat birgina so'z takrorlanardi, xuddi yomg'ir tomchilaridek: ertaga, ertaga, ertaga. Biroq esimga tushgan. Ana ko'rdinglarmi? Mana shunaqa aktyorlik kasbi ana shunaqa. Ijro etgandan keyin bir pasda o'sha rolga, o'sha qahramonga yuragini berib, yig'laydi ham, kuladi ham, o'sha dardi bilan sherik bo'ladi. Juda zo'r monolog odam haqiqatdan ham. Qarang, so'zda gap katta-da. O'sha so'z bir insonni demak o'limdan asrab qoladi. Mana ilohim, hammamiz ham mana shunday yaxshi so'zga gadosimiz. Hammamizga ham yaxshi so'z, shirin so'z kerak. Bu dunyoda doim bir-birimizga shirin so'z bo'laylik. Har bittamiz bir-birimizni qo'llab-quvvatlashga harakat qilaylik. Haqiqatan ham so'z ko'p narsadan asraydi va ko'p narsaga olib boradi. Qanunda kelin mavzusida ham endi faqat shu mavzuga qaytayotganimiz uchun uzr, lekin juda ko'p hollarda kuzatdik, ko'rdik va bitta o'sha xo'pni qanchalik kuchi borligini bildik va bilmadik ham. Hozir mani aziz o'g'li 3,5 yosh bo'ladi-da, Muhammad Amin. Ko'p hali gaplarni gapira olmasa ham, to'liq gapira olmasa ham, lekin gapirishga harakat qiladi-da. Keyin nima desa, "Hop. Hop" deydi. Bugun ham onasiga aytdim, shu Muhammad Aminni "hop" degan so'zini yoqtiraman dedim. Qarang, shunchalik odamga yoqqanda shu. Yoqimli. "Hop" deydi. Ba'zi masalan bir narsa o'shani qilmasligi ham mumkin, lekin "hop" deydi. Ana endi meni nazarimda ana shu ovqat pishdi-yu. Bo'ldi. Hididan bilib turibman, sezib turibman. Ammo lekin shunaqa mazali hid chiqyapti, endi meni yedib turibdi. Ko'rinisi Wow! juda chiroyli. Ana olinglar, yigitlar, operatorlar, faqat qarang. bu hali tugamadi ustoz. Usti qoldi faqat. Bay. Ustiga mana bu to'ralgan ko'katlarimiz va yog'ni birozdan surib chiqamiz. U ham kerak-ku. O'zi ham shundoq ham chiroyli bo'lib turibdi. Qarang, bitta agar tuxumni sursangiz ustiga shunaqa chiroyli, ham odamga ishtahasini ochadi-da. Chiroyli rangi ham, o'zi ham. Ana. Bay. Ana. Men o'ylayman, bizdan tomosha qilayotgan Yulduzli oshxonani muxlislariga, o'sha kuzatuvchilariga ham yaxshi retsept bo'ldi. Yosh katta insonlar ham iste'mol qilsa bo'ladi. Aytib o'tganimdek, buni ichiga go'sht, qovoq solsa bo'ladi bemalol. Ha, go'sht, qovoq. Tez tayyor bo'ladi-ku. Juda. Ta'bga ko'ra qilaverishadi bemalol. Men kartoshka va sir aralashtirib qo'ydim. Ana. Tayyor, endi buni kesamiz. Mana choylarni uzatdik. Ana endi yeb ko'ramiz, baho beramiz. Qanday bo'ldi? Ammo lekin hidi zo'r. Ko'rinishi ham zo'r. Pishmabmi ustoz? Xamirdan xavotir olaman. Yaxshi. Xamiri ham yaxshi. Shukr. Vazifamni bajaribman. Rosa zo'r ekan-a? Ship chiqar ekan. Voy, gap yo'q. Juda zo'r. Rosa yaxshi chiqdi. Retsept menimcha ma'qul keladi ko'pchilikga. To'g'ri bo'lsa, yosh kattaligi ham, yosh bolajonlarga ham yedirsanglar bo'ladi. Haqiqatan ham ichidagi anaqa ham rosa zo'r. Me'yorda. O'zi ham xamiri ham yaxshi.
yumshoqqina bo'lgan. Yegan odam maza qiladi. Yaxshi, 10 ball. Rahmat. Judayam zo'r. Ana kelinlar ey, qizlar ey, erinmasdan uyda bir pasda pishirib. Xo'sh, mana 10 ball. Endi o'zingga yoqdimi? Menga yoqdi. Endi Aylanib ketdi. o'zi maqtavotdi deyishmasin, deb o'tirdim. Maqtasa arziydi. Rahmat. Endi bizga kelgan odam quruq ketmaydi. Ana shunchalik vaqt ajratib kelib, mana shundoq mazali bizga pirog deyman-da endi men buni pishirib berding. Endi bizda ham sovg'a bor. Ana, Uncha yaxshi. ana. Voy, krakersdan. Ho, dasturimiz homiysi Krafirs shirinliklari mehr bilan siz uchun. Rahmat. Mehr Yaxshi ko'rasanmi? Yaxshi Krafirs bolalar ham yaxshi ko'rsa kerak. Bolalarim juda ham yaxshi ko'radi. Oh, mazali, Rahmat. mazali. Mehr uchun rahmat. Ana. Krafirs pechenyasi katta va kichiklarga mos. Mazasi san'at asariga xos. Yana bitta sovg'amiz bor. Ha, yo'q, bitta. Mana. Homiyimiz kafolat savdo belgisi. Bu yerda ayollar uchun kerakli narsalar. Oho, kakras Ana. oshxonaga kerak ekan. Tozalash vositalari. Rahmat kattakon. Ana homiylarimizga ham rahmat. Minnatdorman. Bu sovg'a o'z-o'zingga. Rahmat. Aldamayapmiz ne? Yo'q. Tugab olib qolmaymiz deb. Aldamaymiz. Endi esa aziz bizni kuzatib turgan muxlislarimiz, tomoshabinlarimiz, sizlar ham vaqt ajratib bizani tomosha qilganinglar uchun katta rahmat. Vaqt oliy hakam, sizlar bilan xayrlashamiz. Sog' omon bo'linglar. Mana shu kameraga qarab sen ham xayrlashib qo'y. Biroz ketgan vaqtinglarga ustoz aytganlaridek rozi bo'lasizlar. Sizlarga ozroq bo'lsa ham foydali nimadir bergan bo'lsak, biz xursandmiz. Yaxshi kunlarda, yaxshi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha. Endi bunga qarab ko'rishganda ko'rishguncha deymiz. 1 2 3. Ko'rishganda ko'rishguncha.